Bugun hayotimizni internet va ommaviy axborot vositalarisiz tasavvur qila olmaymiz. Axborot maydonida, ayniqsa internet tarmoqlari eng faol vositaga aylanib ulgurdi. Ma'lumot o'rinda aytadigan bo'lsak, hozirga kelib ijtimoiy tarmoqlar foydalanuvchilari soni 3 milliard kishini, ya'ni dunyo aholisining 42% ni tashkil qilayotgani ham fikrimizni isbotidir. Dunyo aholisi soni 7.5 milliarddan ortgani hisobga olinsa, ushbu ko'rsatkichlar internet va undagi ijtimoiy tarmoqlar foydalanuvchilari soni yildan-yilga oshib borayotganini bildiradi. Ammo masalaning boshqa jihatlari ham borki, buni aslo yoddan chiqarmaslik kerak. Misol uchun, tadqiqotlarda ayon bo'lmoqdaki, internetda, xususan ijtimoiy tarmoqlarda har kuni millionlab fake, ya'ni qalbaki yolg'on xabarlar tarqatilmoqda. Ba'zilari hech qanday ahamiyatga ega bo'lmasa-da, ayrimlari ishonarliligi bilan kishini tashvishga solib qo'yadi. Anglaganingizdek, ko'rsatuvimizning bugungi sonida fake news va bugungi kun ijtimoiy media qiyofasi mavzusida so'z yuritamiz. Oxirgi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda faoliyat yurituvchilar deb aytamiz, qaysidir ma'noda post qoldiruvchilar, o'zini o'sha ijtimoiy tarmoqlarda mashhur qilishni xohlovchilar va qaysidir muammoni bir ko'tarib, jamoatchilikning e'tiborini u masalaga qaratib, bir yaxshi bir natijaga erishishni xohlovchilar, turli toifadagi odamlar juda ham ko'paydi. Axborot tarqatish manbalari ko'payayotgandan keyin, ijtimoiy tarmoqlarda fikr aytishga cheklovlar bo'lmayotgandan keyin, ijtimoiy tarmoqlarni bloklash holatlari kuzatilmagandan keyin o'z-o'zidan bu tarmoq rivojlandi. Axborot ko'paygandan keyin, demak, buni orasida yaxshisi ham bo'ladi, yomoni ham bo'ladi. Rosti ham bo'ladi, yolg'oni ham bo'ladi. G'iybatga tortadiganlari bo'ladi. O'zbekiston nuqtai nazaridan olib qaradigan bo'lsak, albatta bizni media makonimizda ham afsuski fake xabarlar juda ham ko'payib ketdi. Fake bu boshdan oyoq to'qib chiqilgan xabar, ma'lumot, voqea, hodisa. Qaysidir ma'lumotni sal bo'yab, sal o'zgartirib, ozgina yolg'on qo'shib yetkazish, bu axborotni noto'g'ri yetkazish bo'lishi mumkin, lekin bu hali fake emas. Fake bu boshdan oyoq to'qib chiqilgan ma'lumot va uni orqasida albatta biror g'araz, maqsad turishi kerak. Masalan, auditoriya yig'ish, jamoatchilik ongini boshqarishdan tortib, shu to qo'poruvchilik harakatlarigacha bo'lgan g'arazlar bo'lishi mumkin. Aytish joizki, internet va ijtimoiy medianing rivojlanib borishi natijasida har bir axborot iste'molchisi ayni vaqtda axborot tarqatuvchi, xalq jurnalisti rolini ham bajarmoqda. Bu esa terminda bloger deb ataladi. Blogerlar o'zini ta'sir doirasini ancha kengaytirishga bugungi kunda ulguryapti. Jamiyatda o'sha yo'l qo'yilgan kamchiliklarni ochib beryapti. Qaysidir ma'noda bu albatta biz uchun kerak soha. Lekin ayrim blogerlarimiz shaxsiy manfaat yo'lida foydalanish holatlari ham kuzatiladi albatta. Blogerlar endi faollasha boshlaganida O'zbekistonda men ularni professional jurnalist sifatida hammasini ham unchalik qo'llab-quvvatlamaganman. Nima uchun? Chunki ularni tarqatayotgan axborotlarda albatta ko'proq subyektivlikni kuzatardim. Jurnalistika esa bunga yo'l qo'ymaydi. Jurnalist har doim neutral bo'ladi. U odamlarni gapirtiradi. A bloger o'zi gapiradi. Inson birgina barmoq harakati orqali kelib chiqishi shubhali bo'lgan xabarni minglab odamlarga yetkazishi mumkin. Shu ishi bilan u halokatli dezinformatsiya zanjirining bir halqasiga aylanib qolmayaptimi degan o'rinli savol tug'iladi. Hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqlarda, internetda har bir odam o'zini fikrlari bilan ulashib, masalan, o'zini jurnalistik tutyapti. Uning uchun, misol uchun, faqat jurnalistika fakultetida o'qigan professional jurnalistlar faoliyat yuritayotgani yo'q. Axborot makonida, xususan O'zbekistonning milliy media makonida faqat jurnalistlarni xabarlari bilan emas, balki fuqarolarni xabarlari bilan ham to'lib yotibdi. Va ularni orasida ham misol uchun har xil tekshirilgan, tekshirilmagan xabarlar bo'lishi mumkin. Bilasizmi, bu narsa bundan keyin kamayadi deb
ayta olmayman nimaga? Chunki ijtimoiy tarmoqlar yana ham ommalashyapti va har bir odam har qanday bir ma'lumotni yetkazib yoki biron bir voqea hodisaga o'zining munosabatini bildiryapti. Ulardan biz professionallik kutishimiz ham balkim noto'g'ri bo'lishi mumkin. Har bir ma'lumot kamida 3 ta mustaqil manbadan tekshirib ko'rilishi kerak degan joy bor. Va bu yil qabul qilingan jurnalistlarning professional etikasi normasida ham xuddi shu narsa ko'rsatilgan. Kamida 2 ta manbadan ko'rsatilishi kerak. Lekin misol uchun hozir o'sha yana ijtimoiy tarmoqlar haqida gapiradigan bo'lsak, ijtimoiy tarmoqda tarqatilgan ma'lumot tekshirilganmi yoki o'shani tarqatgan odam hech bo'lmasa bir joydan bitta mustaqil manbaga asoslanganmi yoki o'zini shaxsiy kuzatuvlarimi, subyektiv fikrlarini bayon qilyaptimi? Bu masalaga albatta jiddiy e'tibor qaratishimiz kerak. Bugungi kunda feyklar orqali ommaviy qirg'inlar tashkillashtirilayotgani, insonlarni yot g'oyalarga ergashtirilayotgani, yolg'on xabarlar bilan jamoatchilik ongi manipulyatsiya qilinib, jamiyat hayoti uchun muhim masalalarning yechimi chigallashtirilayotgani, shuningdek, jamiyat a'zolari orasiga nifoq solinayotgani, fuqarolar va davlat o'rtasida ishonchsizlik paydo qilishga urinilayotgani hech kimga sir emas. Feyklar bilan kurashish nima uchun muhim? Yuqorida ham keltirib o'tganimizdek, feyk xabarlar va ularni tarqatuvchilar barqarorlik va xavfsizlikka haqiqiy tahdid ko'rsata olishi faktlar bilan isbotlangan. Masalan, 2018-yili Hindistonda WhatsApp messenjeri orqali tarqatilgan feyk suratlar sababli 25 kishi omma tomonidan o'zboshimchalik bilan o'ldirib yuborildi. Bunday sharoitda feyklardan kelayotgan tahdidni to'g'ri baholash va unga qarshi tura olish har jihatdan dolzarb ahamiyatga egadir. Feyklarning eng katta dushmani, feyklarga qarshi biz qila oladigan eng katta kurashimiz bu faktlarni tekshirish, ya'ni fakt checking. Ya'ni biror bir axborot chiqdimi, biz u axborotni yana boshqa manbalardan izlab ko'rishimiz kerak. Va o'shanga o'xshagan yoki uni inkor qiladigan axborotlarni topib, keyin o'zimizni xulosamizni chiqarib, ishonish yoki ishonmaslikni hal qilishimiz kerak. Hech qaysi axborotga shunchaki ishonib ketmang, hech kimga. Bu davlat resursi bo'ladimi, axborot resursi, xususiymi, blogerlarmi, jurnalistlarmi, hattoki hozir men aytayotgan gapimni ham tanqidiy qabul qilib, o'zingizga ishongan manbalardan bu aytgan gaplarni ham tekshirib ko'rishni maslahat beraman. Dunyo davlatlari internetda tarqatilayotgan yolg'on xabarlarga qarshi kurashish, ularning salbiy oqibatlarini bartaraf etish yuzasidan o'z qarashlarini ilgari surmoqda. Xo'sh, O'zbekistonda bu borada qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Internet tarmoqlari orqali feyklar, yolg'on xabarlar tarqatganlik uchun javobgarlik muayyan bir qonunlar bilan belgilanganmi? Ma'muriy kodeksda 40-41 moddalarda, Jinoyat kodeksida ham o'sha modda 2 ta moddada bevosita biriktirilgan, Fuqarolik kodeksida ham biriktirilgan, nomulkiy shaxsiy munosabatlarga bobiga kiradi. Ayrim hunda shunday holatlar bo'lib qoladi. Hali biron bir majlisda aytilgan gap bo'lsa, mana shunday bo'pti, qaror qabul qilinibdi degan masallarni ham eshitib qolamiz. Bu narsa ham o'z o'rnida to'g'ri emas. Qabul qilingan qonunlarni ijrosini ta'minlash bo'yicha bir qator tartiblar o'rnatilgan. Tartiblar shundan iboratki, mana masalan qonunchilik palatasi qonunlarni ular ko'rib chiqadi. Ko'rib chiqqandan keyin senatga tavsiya qiladi, senat uni ma'qullaydi, senat ma'qullagandan keyin prezidentga taqdim etadi. Prezident uni imzolaydi, imzolagandan keyin e'lon qilinishligi adliyaga beriladi. Mana shu muddatlarni normativ hujjatlar to'g'risida aniq belgilab qo'yilgan. Asoslantirilmagan ma'lumotlarni qo'yganligi uchun Jinoyat kodeksida, Ma'muriy kodeksida javobgarlik masalasi bor. Mana shu qonun normalarini yana qaytadan ko'rib chiqishimiz kerak. Guvohi bo'lganingizdek, qonunchiligimizda axborot axborotlashtirish va ommaviy axborot vositalari faoliyatini tartibga soluvchi bir qator qonun hujjatlari mavjud. Ammo ushbu qonunlarga axborot texnologiyalari asri talablarini hisobga olgan holda qandaydir yangiliklar kiritishga ehtiyoj sezilmoqdadek nazarimizda. Yolg'on xabarlar, fake xabarlarni rivojlanib ketmaslik uchun
nima qilish kerak? Har bir sohada, har bir yo'nalishda, idorada matbuot xizmatlari ishlash kerak. Bular malakali jurnalistlar ishlash kerak. Jamoatchilik bilan aloqa qiladigan kadrlar ishlash kerak degan talab qo'yilyapti. Va bu talab juda ham o'rinli va bugungi kunning dolzarb hal qilinishiga kerak bo'lgan masalasi. Demak, biron bir idora haqida yo biron bir shaxs haqida, biron bir tashkilot haqida bir yomon xabar chiqdi yo fake xabar chiqdimi, hozir javob bo'lib o'shanga tezkor bir munosabat bildirmasa, javob bermasa, vaziyat qaltis tus oladi. Ijtimoiy mediani masalan tartibga solib bo'lmaydi. Bu alal oqibat baribir o'sha axborotni bir yoqlamaligiga olib keladi, senzuraga olib keladi. Ijtimoiy media bu xalqni ovozi. Butun xalq xor bo'lib bir xil narsani siz istagan narsani aytishi mumkin emas. Bu xalqni ovozi bo'lmay qoladi. Bu yana o'sha borib o'sha tartibga soluvchining ovoziga aylanib qoladi. Tartibga soluvchilar toza sof xalqni ovozini eshitgisi kelsa va keyin o'sa o'shanga yarasha harakatlar qilishni istasa, ya'ni xalq bilan muloqotni istasa, xalqni ovozini bo'g'masligi kerak. Bu birinchi qoida. Fake-larga qarshi bugun dunyo miqyosida o'sha davlatlar darajasida, qonunchilik darajasida kurash trendga chiqqan. Bu to'g'ri gap. Lekin bu men yuqorida aytganimdek, bu fikrlarga qarshi emas, aynan fake-larga qarshi. Ijtimoiy tarmoqda esa axborotdan ko'ra ko'proq unga munosabat uchraydi. Demak, bizga o'sha munosabat toza sof holida qiziq. To'g'ri, u yerda konstitutsion tuzumga tajovuz qilish, tartibsizliklar keltirib chiqarish, aholi ongini noto'g'ri tarafga manipulyatsiya qilish holatlari albatta qonunchilik tarafidan nazorat qilinib, o'ziga yarasha javobgarliklarga tortiladi. Bu narsa bo'lish kerak. Bu narsa davlat xavfsizligi masalasi hamma davlatlarda, butun dunyoda bor va butun dunyoda mana shu narsa amal qiladi. Lekin bizda ham bu me'yorlar hozirgi kunda amalda ishlab chiqilgan va amalda ishlab turibdi. Bundan ortib yana qanaqadir ijtimoiy media uchun maxsus yoki blogerlar uchun maxsus yana qanaqadir qonunlar chiqarishga men bugun ehtiyoj ko'rmayapman. Fake odatda ochiqdan ochiq yolg'on faktlar, uydirma raqamlardan tashkil topadi. Shu sababdan ularni aniqlash va inkor etish professional nuqtai nazardan qiyinchilik tug'dirmaydi. Aksariyat fake-lar shov-shuvli, vahimali sarlavhalar ostida beriladi. Ammo fake-larning keng tarqalgan, ya'ni bir turi mavjudki, ular har tomonlama puxta tayyorlanadi. Go'yoki muallif rasmiy hujjatlar, tekshiruv, tahlil xulosalariga tayanadi. Ko'rinishidan haqiqiy materialdan farq qilmaydi. Ularni umumiy yangiliklar oqimi orasidan payqab olish qiyin. Noto'g'ri axborotlar tarqatilishi kuzatilyapti, lekin yuqorida aytganimdek, sof holatda fake juda ham kam bizda. Chunki albatta bu fake-ni o'ylab topib tarqatgan odam ancha katta bir riskga boradi. Ko'pincha fake xabarlar fosh bo'ladi. Yolg'on ma'lumotdan fosh bo'lishi qiyinroq. Keyinchalik yolg'on bo'lib chiqsa va o'sha resurs doimiy ravishda mana shunday yolg'on axborotlarni, noto'g'ri xabarlarni tarqatib turadigan bo'lsa, avvalambor o'sha resurs o'zini obro'sini yo'qotadi. Buni axborot tarqatuvchi resurslar yaxshi bilishadi. Shuning uchun axborotlarni iloji boricha tekshirib tarqatishga harakat qilishadi. Lekin yana boshqa tarafi bor, tezkorlik. Ko'pincha axborotni tez yetkazaman, birinchi bo'lib yetkazaman degan harakat natijasida axborotlar oxirgacha to'g'ri bo'lmasligi mumkin va ba'zida hattoki 100% noto'g'ri bo'lib chiqishi ham mumkin. Qo'shtirnoq ichida puxta yolg'onlar omma orasiga ancha chuqur kirib boradi. Hatto media va axborot savodxonligi bor kishini ham ishontira olish kuchiga ega. Shu boisdan turli xildagi axborot xurujlariga nisbatan avvalo har bir axborot oluvchida unga qarshi immunitetni shakllantirish lozimdir. Yolg'on, bo'xton axborotlar, dezinformatsiyalar yoshlarni ongiga, ularni qalbiga ta'sir etadigan tashqi ko'rinishidan ko'ngilochar, jozibali bo'lgan aslida yoshlarimizni noto'g'ri yo'llarga boshlab qo'yadigan axborotlar juda ham ko'p tarqalib bormoqda. Ijtimoiy saytlarni borligi bu yomon emas. Do'st birodarlaringiz bilan, yaqinlaringiz bilan, qarindoshlaringiz bilan, sinfdoshlaringiz bilan muloqotga kirishasiz.
ular haqidagi yangiliklardan boxabar bo'lasiz. Yoshlarimizni o'zlari o'sha fake newsni farqiga borishda juda ham qiynalishyapti. Buning uchun nima kerak ularga? Albatta media savodxonlik kerak. Professional nuqtai nazardan men aytmoqchimanki, jurnalistikada ham foto, misol uchun fake fotolar haqida juda ko'p eshitganmiz, to'g'rimi? Fotoni o'sha qayta ishlab, uni kollash qilib, boshqa qilib, uni qalbakilashtirish azal-azaldan bor. Lekin afsuski, bugungi kunda hatto videolarni ham qalbakilashtirish bor. Ya'ni odam aytmagan gapini, misol uchun, uni og'ziga misol uchun dublyajda lablashtirish degan bor-ku, shunaqa texnologiyalar rivojlanib ketdiki, boshqa odamni gapirgan gapini uni og'ziga sop qo'yishadi. Ya'ni ko'rgan videomizga ham shubha bilan qarashimiz kerak. O'rinli savol tug'iladi. Xo'sh, biz qalbaki yoki yolg'on axborot qurboniga aylanib qolmasligimiz uchun nimalarga ahamiyat berishimiz lozim? Mutafakkirlarimizdan Abu Rayhon Beruniy ta'kidlab o'tganlar, bu mana ilm-fanda bir necha bor isbotlandi. Shaxsni shaxs sifatida rivojlanishiga, uni taraqqiy etishiga asosiy 3 omil ta'sir qiladi. Bu irsiyat, ta'lim tarbiya va muhit. Hozirgi kunda mana shu muhitni ta'siri kerak bo'lsa oilada farzandga, ota-onani ta'sirida, mahallan ta'sirida muhitni ta'siri kuchayib bormoqda. Nosog'lom muhitga tushib qolmasin. Chunki farzandlarimizni atrof muhitida uni tengdoshlari qurshab olganmi? U albatta u tengdoshlari bilan bir xil qarash, bir xil ehtiyojlarga ega. Manfaatlari bir-biriga to'g'ri keladi. Lekin o'sha tengdoshlar agar yaxshi tarbiya topgan, sog'lom e'tiqodli, sog'lom ma'naviyatli insonlar bo'lsa, u muhitda faqatgina yaxshi bo'ladi farzandlarimiz. Agarda nosog'lom muhitga tushib qolsa, bu juda ham insonni ongiga yomon ta'sir qiladi. Har birimizning vazifamiz bor. Mana shu vazifalarni bajarish jarayonida bizga xalaqit qiluvchilar ham bor, afsuski. Bularda endi jamiyatni kushandasi deyish mumkin yoki davlatga nisbatan qilinayotgan bir tazyiq deyish mumkin. Milliy jurnalistikamiz tizimida ham ayrim jurnalistlarimizni, muxbirlarimizni o'sha fake xabarga aloqasi bor holatlar ham kuzatilyapti. Asosiy masala bizda milliy jurnalistikamizni oqsayotgani bilimsizlik bizda. Jurnalistlar mutolaa qilmayapti. O'zimizni ustimizda ishlamasak, siz ko'targan juda dolzarb mavzu o'sha fake xabar, soxta xabarlar tarqalishi yana davom etadi. Hindistonga borganimizda Durdashan telekompaniyasining rahbari bilan ko'rishgandik. U aytdiki, 15-20 yil oldin bizda ham blogerlar birinchi planga chiqib ketishgan. Hamma ularni o'qirdi, hamma o'sha qisqa-qisqa tezkor xabarlarni o'qirdi. Odamlarga bugungi kunda professional materiallar, chuqur tahliliy materiallar, saviyali, ishonchli materiallar kerak bo'lyapti. U aytdiki, sizni aholingiz ham, balkim O'zbekiston aholisi ham o'sha o'zini tezkor axborotga bo'lgan munosabatini o'zgartiradi yoki hozirgi o'sha chanqoqlik bor-ku, axborotga bo'lgan chanqoqlik. Uni qondirgandan keyin albatta aholimizni o'zi ham professional jurnalistlarni jiddiy maqolalarga ehtiyoj sezadi. Eslatib o'tish joizki, soxta axborot mualliflari ko'pincha ko'zga yaqqol tashlanadigandek, boshqacha aytganda, qichqiruvchi sarlavhalardan yoki boshdan oyoq to'qima voqealardan foydalanib, o'quvchilar auditoriyasini oshirishga va ularni shu orqali qiziqtirishga harakat qiladi. Qancha ko'p odam o'sha resursga kirsa, reklama beruvchi va tarqatuvchilar soni ham shunchalik ortadi. Bunda tarqatilayotgan axborotning rost yoki yolg'onligi ahamiyatga ega emas. Ular katta auditoriyaga ega bo'lgan internet resurslari yordamida butun jamoatchilik fikrini boshqarishni maqsad qiladi. Hozir yolg'on xabarni tarqalish uchun bir necha daqiqalar kifoya bo'ladi. O'sha yolg'on xabar tarqalgandan keyin uni asosli ekanligini, asossiz ekanligini ma'lum bir tahlil qilib olguncha, uni bir yetkazib olguncha bir salbiy holatlar kelib chiqishi mumkin. Kimnidir haqorat qilib qo'yishimiz mumkin, kimdir shaniga tegib qo'yishimiz mumkin, bilib bilmay o'sha yolg'on xabar orqasi. Bugungi kunda bizda mana shu tushunchalarni chalkashtirish tufayli feklar ko'payib ketyapti degan vahima bor. Kuzatib chiqdim. Shu feklar haqida yaqinda bir tadqiqot o'tkazib, bir kitob yozdik. Shunda kuzatib chiqdim. Toza sof holatda fake ma'lumotlarni topish juda ham qiyin bizda.
Bizda ko'proq o'sha axborotni buzib yetkazish, noto'g'ri axborot yetkazish holatlari bor, lekin o'shani fake deb o'ylashadi. Umuman zamonamiz kishilari shubhalanishni o'rganishlari kerak. Bizda ko'p yillardan beri axborotlar faqat bitta manbadan bir xil axborot tarqatilgani uchun axborot iste'molchilari shunchaki axborotni boricha qabul qiladigan auditoriyaga aylanib qolishgan. Hozir endi axborot tarqatuvchilar, axborot manbalari ko'paygan, axborotni o'zi ko'paygan, bir-biriga zid bo'lishi mumkin, bir-birini inkor qilishi mumkin. Mana yuqorida tuxumlar misolida keltirganimizdek, umuman haqiqatga to'g'ri kelmasligi mumkin. Mana shunday sharoitda media savodxonlik masalasi yuzaga chiqadi. Ya'ni har bir axborot iste'molchisi nimani iste'mol qilayotganini, qanday axborot iste'mol qilayotganini hushyorlik bilan nazorat qilib borish kerak. O'zi media ta'limni asosi nima? Biz har qanaqa oldimizga qo'yilgan xabar, har qanaqa saytdagi xabarga birinchidan tanqidiy nazar bilan qarashimiz kerak. Xo'sh, o'qiyapmizmi? Bu rostmi yoki yolg'onmi? U qayerdan olindi? Ayniqsa bugungi kunda bu masala juda ham ko'ndalang bo'ldi. Biz mavzu yuzasidan yurtdoshlarimizga ba'zi savollar bilan murojaat qildik. Albatta, xabarlar tarqalishi ko'p uchramoqda-da. Shunga munosabatingiz qanaqa? Odam aholini madaniyatiga bog'liq-da. Qaysi ma'noda madaniyati? Shunga qarab hamma har xil qabul qiladi. Ayrimlarida masalan, ko'pchilik yolg'on ma'lumotlar o'zini ko'rsatish, mashhur qilish uchun ko'p yolg'on ishlatiboradi bu yerda. Qanaqa daromad ko'rish bo'lsa kerak bu yerda. Har xil ma'lumotga qarab, masalan, qaror dasturlar bo'lsa, o'shalar aniq o'zini PDF formatimi yoki bo'lmasa Lexus'danmi, aniq bir ko'rib olaman-da, o'shanga qarab asoslanaman. Shu narsa haqida rostmi yoki yolg'onmi tekshirib ko'rishga harakat qilaman. Sochi ijtimoiy tarmoqlarda bu narsa keng rivojlangan. Har xil tomonlar bilan tekshirib ko'rsangiz bo'ladi. Kelgan informatsiyalarni rost yoki yolg'onligini qiziqib ko'rasizmi? Qiziqib ko'raman. Endi har bitta yuborilgan narsa rost bo'lavermaydi-ku. Ko'proq Facebook'dan, Instagram'dan, Telegram'dan foydalanaman. Bugungi kunda tez-tez uchrayapti o'sha yolg'on xabar tarqatgan. Ha, juda ham ko'p uchrayapti. Munosabatingiz qanaqa? Munosabatim salbiy. Chunki buni zaminida qanaqadir g'araz manfaatlar yotadi. Ommaviy axborot vositalarida hozirgi hayotimizni, hozirgi siyosatimizni aniq yo'nalt. Kerak bo'lsa maktablarda ham media savodxonlik degan alohida o'quv dasturlarini ishlab chiqib, ularni joriy etish kerak. Bu yil biz jurnalistlar uchun xuddi shunaqa onlayn kurslarni ishlab chiqdik. UNESCO bilan hamkorlikda fake xabarlardan qanday qilib jurnalistlar o'zlarini ehtiyot qilishlari haqida ayrim maslahatlarni berib o'tganmiz. Ya'ni bilasizmi, o'sha fotoni feykligini yoki videoni feykligini tekshirib ko'radigan saytlar bor. O'tgan yili bitta feyk foto butun dunyoni aylandi, hatto larzaga soldi. Bu Suriyadan tarqalgan foto edi. Kichkina bolalarni go'yoki gazdan zaharlanib, polda o'lib yotgan rasmi ko'rsatildi. Lekin u rasm keyinchalik hammaga tarqalib bo'lgandan keyin feykligi aniqlandi. Ya'ni trening paytida olingan rasm. Ximiyaviy ataka bo'lgan paytida, xuruj bo'lgan paytida ular o'zlarini qanday tutishlari kerakligi haqida dars mashg'ulotidan olingan rasm. Hatto ularni ota-onalari yonida o'tiribdi. Umumiy planda olingan rasm tarqatgandan keyin, "Ha, bu fake ekan-da" deb keyin hamma ishondi. Vaholanki ungacha jurnalistlarni o'zi o'sha fake fotoni butun dunyo bo'yicha aylantirishdi. Demak, biz jurnalistlar birinchi navbatda bu narsaga qaysir ma'noda bo'ynimizga olishimiz kerak bo'ladi. Bor qonunlarimizni ishlatsak, shulardan to'g'ri foydalansak, ijtimoiy mediani masalan yovuzlik keltiradigan kuchga aylanib ketishi oldinadi. Masalan, u o'zi hech qachon ijtimoiy media unaqa bo'lishi mumkin emas, chunki har doim ijtimoiy tarmoqda muvozanat bor. Axborotga nisbatan immunitetimiz bu bizni media savodxonligimiz, ya'ni savodimiz bo'lishi kerak. Ko'rsatuvimiz yakunida shuni aytib o'tmoqchimizki, biz xurfikrlilik zamonida yashayapmiz. Jamiyat esa o'z navbatida turli talqinlar, mulohazalar va fikrlardan tarkib topgan media maydon hisoblanadi. Shunday ekan, biz qabul qilayotgan har qanday axborotga nisbatan tanqidiy yondoshishimiz, xususan fakelardan kelayotgan tahdidni to'g'ri baholash va unga qarshi tura olishimiz muhimdir. Eng asosiysi esa axborot tarqatish mas'uliyatini his etish, buning huquqiy oqibatlarini o'ylash va javob